Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari. Mana bu 8 lisli darvozamiz Farg'ona viloyati Oltiariq tumaniga o'rnadi. Bu darvozamizni kvadrat metrini 700 ming so'mdan tayyorlab berdik. Bu 8 lisli bo'lgan. Eni 3,5 metr, bo'yi 3,60 lik joyga o'rnagan darvoza. Shu holati 9 millionga o'rnatib berdik. Zamoklari Apex Super zamokdan qo'yilgan. Xudo xolisa yaxshi xizmat qiladigan. Kraskalari ham yaxshi kraskadan sepilgan. Stoykalari 8'ga 8, profiller 6'ga 4, lislari 1'ü 8'lik. Xuddi şu ko'rinishda bo'ladi. Ham oddiy, ham bir ortiqcha gullari yo'q, ko'pchilikka ma'qul keladigan, ham arzon list qalin darvozamiz. Kimga shunaqangi darvozalar kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga murojaat qilishlaring mumkin. O'zbekiston bo'yicha dastavkamiz bor. Xudo xolisa chiroyli qilib tayyorlab beraveramiz. 7'ga 1 chaspaklar qo'yilgan. Ana shunday holatda bo'ladi. Hammaga omad, doim sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.